Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Go'zal juftlikka baxt tilaymiz. Qo'shaqari baxtli bo'linglar ilohim. Inshaalloh yaratgan Alloh sizlarga sog'lik, sog'lom farzandlar, nevaralar ato qilsin. Besh to'ylarda ham xizmat qilishlik nasib qilsin. Xush kelibsizlar. Ijodimizdagi eng sara qo'shiqlar sizlar uchun. Marhamat. Onalarimiz uchun hozirgi aytadigan taronamiz Ona men keldim degin, sağ salamat bo'linglar. Qoshimga kelib har gal, ona men keldim degin. Yoshlarga baxt tilaymiz.